Assalomu alaykum azizlar. Sohib va Gulnoraxon Inomjonimni. Men Andijon davlat tibbiyot instituti akademik litseyining ona tili va adabiyot fani o'qituvchisiman. Uzoq yillik tajribaga egaman. Bugun milliy sertifikatga imtihon topshirishni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim va bu jarayonni kuzatdim. Milliy sertifikatni topshirish ustozlarga, o'quvchilarga katta bir imkoniyat bo'ldi. Davlatimiz tomonidan chiqarilgan farmonlar, qarorlar ustozlarga, yoshlarga bo'lgan katta e'tibor deb bildim. Hozirgi kunda yoshlarimiz muddatidan ilgari talaba bo'lmoqdalar. Ular o'z sevgan fanlarini chuqur o'zlashtirmoqdalar, o'qimoqdalar va qiynalmasdan talabalik maqomiga erishmoqdalar. Biz ustozlar ularga ta'lim berar ekanmiz. Ulardan oldingi qadamda yurishimiz, turishimiz va ular uchun o'rnak bo'lishimiz darkor. Ustozim aytadi: Odam bezantirsa agar olamni, ustoz tayyorlaydi o'sha odamni. Jamiyatning gultojisi bo'lgan insonlarni tarbiyalash, hayotga tayyorlash biz ustozlarning qo'lida ekan. Eng oxirgi dars o'tish jarayonimizgacha g'urur bilan, iftixor bilan yosh avlodga mukammal bilim berish uchun harakat qilamiz, tirishamiz. Zero yurtboshimiz ta'kidlaganidek, kelajak yosh avlodlar qo'lida. Ularning ustozlari esa har doim har sohada ilgari bo'lish darkor. Bugungi tashkil etilgan jarayondan juda minnatdorman. Bu jarayonni tashkil qilganlarga, katta mehnat qilayotgan azizlarga faqat tinchlik, sog'lik, ishda charchamaslikni tilab qolaman. Hammamizga omad yor bo'lsin azizlar.